hamma uyida xonadonida qiladigan daromad qiladigan yana bir muhim soha bu shubhasiz asalarichilik. To'g'rimi? To'g'ri. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingiz yetishtirasiz uyda? Aha, biz mine 20 yil, 25 yildan ko'rganda mine palarichilik bilan shug'ullanib o'tiribmiz. Hozir mine o'zimning dehqon qo'jaligimda palarichilik mine 100 semya palarim bor. 100 ta. 100 ta aylan bor. O'tgan yili Farg'ona viloyatidan mine qani janaka talib janakanın fermer qo'jaligidan pishloq paketlarni olib kelib, ko'p narsalarni o'rganib qaytdik. Hozirgi vaqtda mine mana hamma eshityapsiz-da bizda. Nukusliklar, Chimboyliklar, Buzato, Mo'ynoqni hamma masalan uylarda, xonadonlarda qilsa bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Mana siz necha pul daromad qilasiz bir yilda? O'tgan yili bir 10 15 odamni men palara meni 5 yashik, 10 yashikdan kreditga pul xariya olib shug'ullandi. Mana 10 15 odamni jumis qildik bizlar. Mana son o'zingiz necha pul daromad qilasiz? Men o'zim endi misol uchun o'tgan yili, arqa yili endi 70 milyonday daromad qildik. 70 million so'm daromad qildingiz. Ballarni o'qitdik. Mana Daromba aka, siz ham harakat qilib o'rgansangiz, 70 million daromad qilishga ko'zingiz yetadimi? O'rgansangiz. O'rgancha bo'ladimi mumkin, biroq birdan ona birdan bo'lmaydi, albatta o'rganish kerak. Mana hozirning o'zinda davran qiziqib o'tiribdi. Mana shu yilda deydi, mana 5 yashik palarini kreditga olsam deydi. Men aramsiz yaqin bu yerda masofa bizlarda. Davron aka, qanchada o'qishi mumkin? Qanchaga o'qitasiz? Endi bizlardan necha oyda qancha? Endi bizlardan 5 yashik pallari olsa kimde-kim uni so'ng izinda 1 yil davomida yuramiz. Bizlar yuritamiz, ondan jang'ib asalni qaytib oluvdi, yuritamiz. Endi davran aramiz yaqin bo'lgani uchun bu 5-6 oyning ichida 1 yilning ichida yurinib ketadi. 5-6 oyda shuni o'rganadi. Keyin birinchi, ikkinchi yillardagi daromadi o'rtacha qancha bo'lishi mumkin? Endi 5 yashikdan boshlasa keyingi yillari yana 10 yashik qiladi, 20 so'yib ketaveradi keyin alg'a qaray. Birdan 70 million topmaydi, 10 million, 15 milliondan. Endi 5 millionga kreditga olsa, shu 5 millionning o'zining eng bo'lmasa 4 million shu yilning o'zida javob ketuvga bo'ladi. Olasizmi? Onu o'ylanib ko'ru kerak, ballar bor, xudoga shukr, aytib istovga bo'ladi. Eplasa bo'ladi? Bo'ladi. Qilsa bo'ladi? Bo'ladi. Katta rahmat. Sizning tajribangiz qanaqa? Men 83 yildan beri arasa ishlayman. 40 yil. Ava, hozir 42 yil bo'ldi. Mana yerda ishlab kelyapmiz. Juda ustoz darajada yaxshi bilamiz ballarni. Odamlarda qiziqish paydo bo'lyaptimi asalarichilik? Paydo bo'lib atibdi, ava. Endi buni qiziqib bo'lgan bilan birinchi bo'lib ballarni shag'adi. Ko'p odam sondan qo'rqadi-da. Yo'qani yurenu kerak. O'rganish. 1 yil 2 yil ustozning qasinda bo'lib, palari olsa uyiga borib ko'rsatib, kerak asbob uskunalarini topib beramiz. Yuretu kerak. Yuretu kerak. Qo'rqib qo'rqmoq kerak.